Nega bu yolg'oningga chidayolmadim? Dardlarim aslo Assalomu alaykum. ichga yuta Va alaykum assalom. olmadim. So'zlaringda zarracha mehr ko'rmadim. Ayt, menga nima bor? Tushunmadim. Kim bilan o'tirdingiz bu yerda? Kim choychi siz bilan? Qancha Bitta okam. yil Nima edi? o'tsa hamki topmadim Aldamayman mani. davo. Kimnidir topgan bo'lsangiz, ayting, Siroj aka. Ko'rmading ravo. Senga bo'lgan mehrim menga bo'ldi zavol. Ayt, menga nima Pomadasi bormi? muhabbatingda? Qayerdan bilaman? Pomada surmaydigan qiz bo'lsa-chi? Bo'lmasa keragim, tinch qo'ygin Nima xolos, endi? yuragim. Urushgani keldingmi? So'nggi bu Yo'q, nima o'zgarib qoldingiz? Nima telefon ko'tarmayapsiz? Nima telefon qilmayapsiz? Bo'lmasa Oldin hol ahvol keragim, so'rab turar edingiz. tinch qo'ygin yuragim. Bir kunda 15 martalab.